Mana kızlar, endi xamirimizni maza qilib pişiramiz. Bu yamchi bir sanat. Kızlar, biz kishlo tof oldik. İçide kartaları, pullari bor ekan. Kızlar, mana bizani sushimizga keldi. Mana bol steykli. O'shandan zakaz qildim. Bu narsani o'sha ko'rsatgan narsamni yedim. Menga juda ham yoqdi. Qilishi ham. Xamir rangini qaranglar. Rezinkaligini qaranglar. Kelinglar kızlar, kelinglar. Endi kızlar shirinlik taym. Ovqatlanib oldik. Bitta Mangi dedi ya, hamma narsa yoqdi. Assalomu alaykum qizijonlar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar, sololaringlar yaxshimi? Sizlar uje videoni chiqqanini ko'rdinglar, qatnashyapsizlarmi? Qatnashinglar, chunki xudo xolasa, biz o'tgan videoda aytganimizdek, Diva Kids to'g'risida video vlog chiqarganimizdan keyin, ana o'shandan keyin bir haftadan keyin, ya'ni keyingi payshanba bo'lish kerak edi. G'oliblarni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Hozir biz uje endi ketyapmiz, endi uje buyog'iga oddiy semeyli vlog ketyapti. Bilaman, siz juda ham qattiq sog'inib qolgan ekansizlar oddiy semeyli vlogni. Endi xudo xolisi, men sizga va'da berganimdek, tez-tez qilishga harakat qilamiz video vloglarni. Sizlar esa like, podpiska qilishni esingizdan chiqarmanglar. Bugungi video vlog boshlandi. Qani ketdik. Kızlar hazır bize Riviera Mall'a gitmemiz. Şimdi ovqatla olishimiz kerak. Qornimizni juda ham ochib ketdi. Bugun nimani zo'r qilamiz? Qaysi ovqatni? Riviera Mall prosta bu narsa hamma xolagan narsasini yesinda. Anu Azur degan anatta restoran var ekan, ko'rsatib boring shunda. Etsa o'ylodimki gruzinskiy kuxna deb o'ylodim, lekin gruziya emas, grecheskiy ekan. Prosta xinkali yegim kelgandi. Ha, kachapuri yegim kelgan. Kachapuri. Bir kun sizlar bilan gruzinskiy restoranga borib, kachapurini tozasini yeb kelamiz. Menga juda ham yoqadi kachapuri. Lekin Toshkent juda ham qattiq sovuq bo'lib ketdi. Yo'q, yo'q, o'sha narsa tashadi. Sovuq. Ozgina tashadi. Juda komfortli havo. Bu menga arzimaydi. Mashin sovuq. Hozir biz endi ovqatni tanlashimiz kerak. Yesizda Yapon mama ham bor ekan, lekin menga yoqmaydi Yapon mama, lekin kстати, sushini zo'ri Teppanyaki degan restoranda sotar ekan, narxlari vashcha kosmicheskiy, no o'ylaymanki stoit. Просто videolarda ko'rdim sushilarini, короче, bitta bunaqa laks sushisini o'zi 45 ming ekan, bir donasi. Demak, rostdan svejiy zo'r bo'lsa kerak. Bu svejiy mahsulotlar qanaqa o'shatgan bir borish kerak Teppanyaki degan joyga. Hozir endi İyi, bunu yani gene ne yerler? Piyazın altta şeyler. Piyaz yok. Yok mu içinde? Yok. Bunu yani gene... Ama kovuruyla piyaz kapatıyor. Yok, alırım. Aslında bu. Bunu namla kadar koşun bir de. Bunu yani gene. Kolesiz var mı? Hemen herkese bulas. Sırlı bulas. Kırıç bize hazır New York Burger'de geldik. Yemekçimizi buna kadar hali yapmak geldik. Cheese steak yani olmak. Bunda cheese steak degani yeb ko'rgim kelyapti. Ichiga jalapeno sober charkan, jalapeno olmagan. Vau, qizlar, shunaqa shirin ta'm chiqyapti bundan. Ichiga ana jalapenoni soldirdim-da, xudoni nimagadir anaqani hidiga o'xshayapti. Oti nima edi? Subway. Vashche zo'r bo'xshaydi. Ularni hali kamayapti. Mamma tamam shunaqa zo'r ekan, asubir ana achchiq jalapeno sober degandiga. Ichida bo'sh. İsırdı hemen Billy Kini'ye Paftarimu Dwayne Johnson yetkendi. Çitmiyor, çitmiyor. Yine şuna bak. Az karansız. Bizi hazır. Siz ne kadar mutlu produkta mühüs mü geldi? Ben yetki duruyordum de hazır. Bizi hazır New York'tamızı, az koramızı, kanaka burgeri iken. Cüde yumuşak, ben öyle gittim. Yumuşak kukuru iledim. Yani ziyeteler uzak götürdüm. Katletini hem yumuşak kalıp, katılmenge sel komur ayakları. O'shani bilasiz-da, trenirovka qilib turdim. Diyeta dedi, mucho narsalarni olib tashlagandim. Mana bunaqa narsa timbol bo'lmaydi. No, no. Inakda baribir yeb turish kerak ekan. Shuni biz hozir New York burgerga kelganmiz. Men ularga aytdim, go'shini menga ichini olgin. Go'shini bizaga unaqa qo'yib yubormanglar dedim-a, chunki men go'shni sal xomiroq ish yoqtiraman. Hozir ko'ramiz qanaqa ekan burgerini bilan ta'mi.
Sen içi. Yaxşı kəm. Yenə bitdi. На удивление, жидаем сочный. Как? Сочный мяс. Просто юмшал гош, часто. Чуки ан торали ян гоше гали. Жидаем юмшал. Тает во рту. Нью-Йорк. Нью-Йорк бургер. Молодцы. Четко. Xullasizlar, men bu New York burger to'g'risida mana o'zim o'zim chestni o'zim menga juda ham yoqdi. Menga juda ham yoqdi. Juda ham sochni, juda ham shirin. Ichiga yana ana xalapeno. Yo, sen burger yemading? Yo, men burger yemadim, men bu narsani shu ko'rsatgan narsamni yedim, menga juda ham yoqdi. Qilishi ham yumsho, non shunaqa yumsho, shunaqa zo'r ekan. Masalan, men sizlarga chestni o'zim tavsiya qilaman, agar Riviera'ga kelsangiz, bu joyda New York burger ko'rib qolsanglar, bemalol xarid qilinglar, menimcha sizlarga ham yoqadi. New York burger, походу не подкачал, yaxshi qilishibdi. Zo'r ekan. Noni ham yumshoqligi zo'r, i narsalarni sachitaniyasi juda ham zo'r. Sousi ichidagi dressing deyiladi o'zi. Dressingi juda ham zo'r tushgan. Bitta narsani aytaman, sir prosta yaxshi erimagan. O'shanisini endi men aytib o'tib ketishim kerak. Maniki lekin zo'r erigan. Atak, sanikidan ustidan qilib berishganda. Atak mazasiga вообще gap yo'q. Juda ham zo'r qilishibdi. I glavniysi narxi ham yomon emas. Qani boshqa joyga o'xshab otib kallasida emas. Zo'r narx i qonlini ham to'yadi. Plus mazza qilib shirin ovqatdan yeb ketasiz burgerdan da. Tavsiya qilaman masalan, rekomendatsion. Bemalol, bemalol kelib, New York ko'rsanglar, New York burger ko'rsanglar, uyalmasdan, Aisha bilan Bobur aytdi-ku, zo'r deb. Ketdi yeymiz deb mazza qilib yeb ketaveringlar. Sog' bo'linglar. Qizlar, biz hozir vafli yegani keldik. Shundan u anaqani oldida, masjidda oldida minor. Bobur aka, olib keldilar bizani, mazza qilib o'tiramiz. Sovuq bo'lsa ham biz zakalonmaymiz. Bunaqa adyollarda o'tiribman shu bolalarim. Vikinglarmiz. Ну, siz вообще yuqa kiyingansiz deb, baribir siz. Vikingmiz deb o'shanga. Sizga yoqimli ishda ha. Sizlarga bo'lsa sabr. Qizlar, yana bir marta assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Hozir men aylangani chiqdim. Nakaniyatda bugun shanba, bolalarga ko'proq vaqt ajratgim keldi, juda ham. I hozir bolalarni ham oldik, bu joyga aylangani boramiz, xudo xolasi. Havo etgancha bizda ancha tashadi, men bilan birgalikda meni opam, Noz opam sog'inib qolgandirsizlar ularni. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Qachonmasdan? O'zingiz yaxshimisiz? Ancha bo'ldi uchrashmaganingizga. Nima gap, nima so'z? Jetli o'tiribmiz. Sovuq kunlarda hech kim qotib qolganlar yo'q. Shu, mana hozir bolalar bilan biz hammamiz ketyapmiz. Hozir bitta do'konga kirgim kelyapti. Tik-tik kiyimlarni ko'rgim kelyapti. Keyin esa Anhor parkiga borgim kelyapti. Etga hech ham bormagandim. O'shatga borib bir ko'rib kelmoqchimiz. Nima bor ekan, nima qiziq joylar bor ekan bolalar uchun. Agar sizlar borgan bo'lsangiz, kommentariyaga obyazatsiyani yozib qoldiringlar. I вообще kommentariyaga yozib qoldiringlar bolalar bilan shanba yakshanba mana bolalarim vozrastiga, ya'ni yoshiga to'g'ri keladigan joylarni bizga taklif qilinglar, iltimos. O'zimga bunaqa chiroyli ko'ngillarni ko'rgani keldim, qaraysiz. Chiroyli ham qizlar. Hozir bu ko'ngillarni ham kiyib ko'rmoqchiman. 350 ming ekan, zo'r ekan ekan. Hozir biz endi magazinda menga narsalar oldik, rasayam. Xursand bo'ldim ko'ngilaga. Endi esa bolalarni o'ynatgani keldik Riviera mallga. Bu yerda bolalar mazza qilib o'ynaydigan joy bor. A? Abdulloh, Abdulloh xulab qolgan. Qani menga qarayitsa, o'y jonim. Hozir biz bularni o'ynatgan olib keldik va men sizlarga diva ketsa kimlarni ko'rsatmoqchiman. Qarayinglar, bu chiroyli. Sizlarni bilib turibdi. Assalomu alaykum. Mayla, keling. Mayla, Makkadaladi. Aisha Aliyeva kelsa 3 kun bo'ldi. Bo'ldi, xo'p.
hozir biz qizlar zakazimizni kutib o'tiramiz. Yo'q, kimga qo'y zo'r qoladi. Bolalar bilan, Nozima ham bilan o'tiramiz. Bacha mazza qilaman, to'g'risi. Qo'shaqa simeyni chiqib, aylanib kelgim kelgandi-da. I bolalarni asobini shanba yakshanba qo'limizdan kelgancha, chunki vaqtimiz ham shu ko'p narsaga yo'q bo'yapti-da. Qo'limizdan kelgancha ko'p aylantirgan olib chiqish niyatim bor-da. Shuning uchun juda xursandman, hozir biz ovqat qilyapmiz. Men o'tgan safar yegan burgerimdan, burger va nima deydi bilmadim. Cheese bir narsa edi, steakli. O'shandan zakaz qildim. И bolalar esa rasa sushi sushi deyishadi. Sushidan oldik. Конечно же, albatta. Xullas, endi esa ovqatlanamiz. Keyin bolalarni tepaga chiqarib yuboramiz. Luna Park'da o'ynashadi. Biz ham shu atrofda bo'lamiz. И mazza qilib vaqt o'tkazamiz nazardan mana. Bunaqa sizlar mazza yetgan ovqat ham tayyor bo'ldi. A, kстати, men bitta kola ham zakaz qildim. Hozir nima qilaman? Qizlar, mana bizani sushimizga keldi. Mana bolalarim uzi otilyapti, Abdulla. Xursandmisiz? Siz ham pulingizni shimarib oling. Abdulla qani shimarib oldilar. Nozima qani xursandmisiz? Hozir endi Abdulla zaqlab yeb o'tiramiz. Xursandligini qara Abdulla. Aha. Juda ham xursand. Hozir biz Bobur akamlar aylangani chiqdik-da. Ey, ko'chaga chiqsak, ko'chada вообще bahor. Yaqinda -20 bo'lib ketyapti-da. -20 edi. Вообще sovuq. Uzi, yo, 20 kechki payt 26 bo'lib ketyapti-da. Uzi, hozir 10 dan oshib ketdi gradus. Da, hozir уже такой, как будто бы bahor kelyapti-da. Oshaning uchun onam bekorga aytmadilar-da. Ey, не покупай себе шубу. Она какая-то мне хлеб пальто лавату дамди. У вас всё равно там уже тез уже яна issiq bo'lib ketadi dedilar-da. Oshanga hozir men qarayman. To'g'ri aytgan ekanlar-da, va. Ustimga qaraylar, men kiyib oldim, chiroyli ko'ynak kiyib oldim. Kinsilarga obzor qilib ko'rsataman. Bizni shirin turibdi adasi. Bobur akam ko'rib вообще shunaqa zavidovat qildilar. Menga shu qarab. Siz ham ko'rsating, siz ham sog'inishgan. Men ko'rsatma, soqol yo'q chiqqim kelmayapti, to'g'ri. Men ham ukimni ko'ringlar, mana chiroyli. Mana keyin obzor qilib beraman. Bobur akam aytgancha qaraydi, yo soqolim shu ancha o'sib qoldi. Uni vechera hech anaqa qila olmadim. Hozir yana 2 kundan keyin serialga chaqirsa-da yana o'sha kam bo'lganiga o'xshaydi. Yo, zato zo'r. Hozir biz Oyjon bilan uchrashgani ketyapmiz. Men karta yo'qotib qo'ydim deydi qizlar. 2-chi marta o'sha yo'qotishim kartanida. 2-chi marta o'sha kartani yo'qotishim. O'shani endi emas, aytmasam ham bo'laveradi. O'shani endi biz olib tashab, то есть заблокировать qilib yangi karta ochishimiz kerak. Uşağın hazır kapital banka ketkenimize. Hocam sen uşağıda kutup durduklar. Yer talepten iş boyunca ketkenimize. Uşağıda hazır uçuruşağımıza. Bize hazır kızla güllerini koruyanı kevamız. Kanakıyken, kanakı. Kuruladı. Kronçumuzu. Kışma, kışma, asma. Şaka. Oh my god, kanyantı koruyalım. Mana bitta bitta mana Yunusobod ko'rinar ekan. Ana Xonsaroy, mana bitta adashmasam 14-chi karta, 15-chi karta, bizga yashaydigan joy. Vashiy balon ekan. Ko'p joylar ko'rinar ekan. Qizlar, biz kashlo topdik, ichida kartalari, pullari bor ekan. Bilmaymiz kimniki. Asaka bank kartalari bor ekan deb, shunga hozir endi o'ylayapmiz, balkim bankka borarmiz deb. Bobur akamlar shunaqa top oldik. Ichlarida pullar ham bor ekan. Yo'qotib qo'ydi kimdir? Mana mashitda, mana mashu yo'lda tushirib qo'ygan. Endi mancha bankka borib, kartalarimni ko'rsatib, o'sha orqali top olsak kerak. Adasi lekin Asaka bank uzoqmas ekan. Shu yerda Yunusobodda bor ekan. O'sha yerga borsak bo'ladi. Shu yerda Yunusobod ham Yunusobodda. Yo'q, yaqin ekan bizga. Juda ham yaqin ekan. O'sha yerga borib topshirishimiz kerak buni. Yo'q. Ularga kartani ko'rsatamiz, o'sha odamning telefon raqamini olishga harakat qilamiz-da, qaytarib berish uchun. Hayotimda lekin birinchi marta
kaşulyot olup alışım. Plus içinde pulları bile. Ben de milyon metri buldum. De? Ben birinci vakitte top alışım. Kupını disketeki dişli gendi top alalım. De. Bizi bilir dikkatli prosta yine ben asfalt bile rengi okşap giderken de pastı. Lan kurup kaldım ben kuzum işte. Şunakıp şimdi kaytar belamız. Bize de bugün ciddi muhum misiya var adası. Bu kaşulyonu hazayınını yani ne de egesini topuş kolaya kaytarıp veriş. Bir magazinga kirdik de, shirin bilan olmoqchiman. Omin opam bilan choy ichganman. Hozir Omin opam uylariga boraman de. Antaha, buni o'ktuvi ekan. Hozir u mamam tipo shampans ketgan de. Ichlarida shokoladli ekan. Shon ekstralar qani? Mamam ham ekasi. Shunaqa hamin. Ha, saqlab hozir chiroyli, chiroyli shirinlikdan yig'ib olamiz. Ha, saqlab choy ichib o'tiramiz ekan. Nasıl zor narsalar var ekan? Super super narx ekan. Rosa shirinliklar oldim. Kreshki, marmeladlar, hammasini haloldan oldim. Haribona marmeladlar, rosa yaxshi ko'raman. Endi Shvetsiyada bizda haloli bo'lmaydi. Shunaqa qilib ko'p-ko'p shirinliklarni oldim. Chunki Omin opam rosa pazandalarda yedigan narsalarni o'zlari ham yaxshi qiladilar. Men esa choy ichishga shirinliklar oldim. Lekin bapishi zo'r magazin ekan. Men vaqti xursandman. Hozir Asaka bankdan menga telefon qilishdi. Yana qaytadan karta nomerini ayta olasizmi deb, boshqatdan yana aytishga to'g'ri keldi. Men channel to'g'ri aytdimmi yoki adashdimmi, xullas yana boshqatdan karta nomerini so'rashdi. Inshaalloh o'ylaymanki, bugun menga top berishadi kim ekan u kartani egasi. Hozir men o'sha Omin opamga kelaman deb, mana biz hozir topinglar, nima qilamiz, nima qat pishiramiz, topinglar, nimalar to'ralyapti. Bize Omin opam bilan lag'mon pishiramiz. Imomda ma'lumda qishirliklarni olib keldim. Nima olib kelishi bilan chunki ular uylarda har doim hamma narsa bor. Shuning uchun shirinliklar oldim men. Imomda 100 dollar menga sovg'a qildi. Omin opa rahmat, 100 dollar uchun rosa xursand bo'ldim. Alloh topgan pullaringizga baraka bersin. Shuna qilib, biz maza qilib o'tirib, gaplashib, ularni xo'jayinlari qizlari bilan ketganlar de, Tailandga dam olgani. O'sha uchun endi biz divishniklar qilib, maza qilib gaplashib, bemalol o'tirsak bo'ladi. Nima qilamiz, nima qilamiz deb o'tirgan ekman, aytdim, "Bacha, unda lag'mon pishiramiz." Maza qilib gaplashib, bemalol ovqatlarni yeb, shirinliklarni yeb, nimada dardlashib o'tiramiz deb qaror qildik va Omin opam uylariga men keldim. Biz maza qilamiz, sizlar esa bizni kuzatasizlar maza qilayotganimizda. Mana hozir men endi o'z qo'llarim bilan o'ynatib lag'monni xamirini qilaman. Mana bu bizni idishimizda xamir, nimada un, tuxumni chaqib olamiz. Israzi, tuzni ham mana bu yoqottiroq joydan namlab solib olamiz. Yetadi shu. Bunaqa qo'limizda bilan ozgina aralashtirib olib xamirni qorishni boshlaymiz. Men abzatini tuxum solaman. Onam solmaydilar, juda ham yaxshi ko'rmaydilar. No, men yaxshi ko'raman. Ozgina tikoy triro bo'lishi menga yoqadi-da. O'shaning uchun men abzatini solaman. Xamirni, lag'monni xamirini qovatganda juda ham muhim, xamir yumshoq bo'lib ketish kerak emas, slishkom qattiq bo'lib ketish kerak emas. O'shani zolotaya serединasini men faqat qilib his qila olaman-da. Bir xillarda o'zim ham daj adashib ketaman. Suv ko'proq yuborgan bo'lsam, keyin uni qattiqroq qilish sal qiyinroq bo'ladi. O'shaning uchun ozgina solib, qo'limda mana shunaqa normalni qorib olib, sekreti endi o'zi hamma biladi lag'monni. No, mana endi shunaqa sekretim. O'zimchalik sekret deb o'ylayman. Yaxshilab tinish kerak. Yaxshilab o'qalar. Taq qizlar, mana telefon o'zi bo'lib qoldi, shuncha uchib qoldi. Mana xamirim qattiqligi mana shunaqa bo'lish kerak. Siz mana ana ko'p-ko'p do'tingiz qarang, bu ozginagina chiqdi. Bilta qilgan xamir qilgandachi. Biz 4 kishi yishimiz kerak bo'ladi-da, shuning uchun xamirni sovuring, sovuring deganda. Ko'p emasman, dedilar-da, shuning uchun urush berganman hozir. Uyib qo'yibman. Yaxshilab o'qilish kerak. Ana o'shanda qumaloq-qumaloq ham bo'lib qolmaydi. Ya men mana qilib yirtib, mana qilib ochaman-da. Noh, ochaman de, keyin yana o'qalayman. Yaxshilab o'qalab, keyin 5-10 minutga tindirib qo'yaman de, keyin yana o'qalayman. Keyin undan keyin tingandan keyin pilta
qilishni boshlayman. Hozir endi soyni pishirish protsessi ketyapti. Hozir yog'ini quyib olamiz. Go'shtlarni oldindan marinad qilib olganmiz. Hozir biz sizlarga hamma sekretlarimni ko'rsatamiz. Qani ketdik. Mana go'shtimizni oldindan marinad qilib olgandik. Bismillahir rahmonir rahim deb solamiz. Сразу мана ҳозир гўшти қизаришни пишамиз. Мен бу Макеевдан уларда томатли паста бор экан. Но мен иттифоқда ишлатаман. Биз уже деярли почти тайёр бўлди. Олдимизга мана биттагина дона Юсуп помидорини тўрап қўйганман. Мен бу битта пиёз, азгина сендири билан и бу ерда уже лағмонни охирроғида солинадиган нарсаларимиз турди. Кўп нарса солмасликка қарор қилдик. Болета ко оригинальниқ қилишга ҳаракат қиламиз. Гўшт Piyoz i azgina tam bolgarskiy xamiri o'zi. Xamirini ham uje tayyor qilib qo'ydik. Buni biz hozir solib tayyor qilamiz, keyin uje piltani cho'zib, xamirini ham pishirsak bo'ladi. Hozir endi men bemalol orqasidan savorsam bo'ladi. Bismillah rahmonir rahim. Shu piyozni azgina o'lgandan keyin men orqasidan sirazi tomat solib, azgina tuz qo'yib, uje qaynataman. Oshanda hech zo'r sochni bo'ladi. Go'shti mana ko'rib turganingizdek, salonka qilganlari uchun mana qaranglar, maydalanib ketdi-da. Men unaqa yoqmaydi. O'shaning uchun men parri-parri qilaman, chunki bar go'sht kichkinalashadigan xususiyatga ega-ku. Pishayotganda, o'shanda yeyotganda jahlatdi-ku, mana shunda mana shunda go'sht bo'lishi kerak-da, xamir bilan birga. Keng safarga nazaniyat qil, sizga zo'r ichoniy. Yoqlab mana hozir piltamiz bizani tayyor. Mana sholim bilan qilib yopib, yana sochig'imiz bor edi. Shu sochiqni yopib qo'yamiz. Endi soyimizni tekshiramiz, ketdik qizlar. Tak qizlar, endi mana piltamiz uje hammasi tayyor. Mana bizani soyimiz ham pishib qoldi. Bas ta'mini tatib ko'ramiz. Ochib qusnam. Endi choy hozir endi pas olovda qaynayapti-da. Biz mamini sovorib, aralashtirib qo'yaveramiz. Azgina nimaydir jirib tri bo'lish kerak emas-da. O'shanga azgina qaynab tursa, azgina pishsa, yumshoqroq bo'lsa, yanada shirinroq bo'ladi. Mamini sildirlari bilan birga sovoraveramiz. Mana bitta turuq, bolgarskiy perets hammasini solib, chiroyli qilib aralashtiramiz. I unda olib qarasa, soyimiz uje tayyor. Xamirimizga endi suv ko'p qo'yursa ham bo'ladi. Cho'zib pishirib, xamirimiz tayyor bo'lsa, keyin lag'monimiz tayyor bo'ladi. Mazza qilib ovqatlansa ham bo'ladi, inshaalloh. Mahosligi yana azginagina tez qilib eslatib o'tmoqchiman. Bilasizlar, biz Diva Kids fabrikasiga borgandik, rossa zo'r kiyimlarini obzor qilib bergandik, o'sha fabrikani hamma joyini sizlarga ko'rsatgandik va Diva Kids mahsulotlaridan ularni chiroyli o'zingizlarning farzandingizlar uchun kiyim yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Ularga faqat shu farzandingizlarning yoshini aytsangiz bo'ldi, uni yutib olish shartlari juda ham oson. Shu videoga like bosasizlar. U videoga, ya'ni Diva Kids to'g'risidagi videoga like bosasizlar, ko'p kommentariy yozasizlar va 3 ta yaqin dugonangizga yuborishingiz kerak bo'ladi. Hammaga omad tilaymiz. Ro'proma bir haftadan keyin dushanba kuni Bobirak ham ikkalamiz prime efir orqali g'olibni aniqlaymiz. Hammaga omad. Chiroyli qilib cho'zish protsessi ketyapti, achkimni yechib qo'ying. Chiroyliroq ko'rining. Achki menga yoqmaydi, juda ham ko'plar ekan. Sizdan qaytarib, даже просто как бы декоративный qilib achki taqib yuramiz deyshadi. Nu men o'zim rosa charchab ketaman. Qizlar mablarni izlab qolib qolishi, xudo xolisa ko'zim operatsiya qilishga harakat qilaman. Nu qo'rqoqman. Nu qilishim kerak. Hozir mana ko'rib turganingizdek, mana bu xamir rangini qaranglar. Mana rezinkaligini qaranglar. Vashcha zo'r chiqqan xamir. Uni cho'zib olaman, mazza qilaman. Jonim rohatlanyapti-da. Endi chiroyli qilib cho'zib olamiz, pishirib, keyin mazza qilib yeymiz. Qatta yeymiz, zalda yeymiz, mana bu chiroyli qilib.
Tohara siz zalda o'tirib, kinstiki ko'rsataman. Islagan u, nima edi? Test qilib ko'raman de. Yana ham kinstiklarni ochib. Ishoninglar, любой restoranga boringlar-da, любой mana man номер 1-ga boringlar-da, yillar-da o'sha lag'monni. Keyin kelib mana lag'monimni bitta yeb ko'ringlar, bo'ldi. Oyshaxonga medal devorasida. Chunki men O'zbekistonda zo'r mana man degan номер 1-lariga bordim. No bar bir shu men xolagandek emas. Tek xamirda problema bo'ladi yoki sousda problema bo'ladi xullas. Baba Aysharivaniki onasidan qondan qon Dilaramxonni qoni o'tgan uchun bar bir boshqacha chiqadi. Hozir endi Amina ham masa qilinadi. Amina ta hozir nechta qizlar xas anaqa havas qiladi? Qizlar yozib olinglar, nechta sizlar? Nechta prosmotr bo'lsa shuncha qizlarmi? Tak qizlar mana hozir uje bo'ldi, xamirimiz zo'r bo'ldi, tindi. Hozir endi eng takoy epichniy momenti bo'ladi. Bu yamchi bir san'at, ko'rdinglarmi? Bir marta ham buzilmadi. Mana qizlar. Endi xamirimizni maza qilib pishiramiz. Vau, vau. Xamirni qarab qo'yinglar. Oxirgi bizani partiyamizni, xamirimizni ana yaxshilab qoqib olamiz. Keyin esa buni oy tushib ketdi. Muzdekkini suvga solib, yaxshilab qo'limizda chayamiz. Mana muzdek suvda hozir masalan dash protochni suvga olib boraman, kelinglar. Tak. Mana mashina qilib yaxshilab chayish kerak. Qarang. Mana suvni sразу olib tashlaysizlar, bo'ldi, bitta yaxshi emas. Mana yana mashina qilib chayasizlar. Ana o'shanda xamirlar bitkillagan bo'ladi-da, mana. Bo'ldi. Keyin uje kerakli miqdorda tarelkaga solasizlar. Keyin yana bitta sirni ko'rsataman. Sizlar bu muzdek suvda chayilgan suvimiz bo'ldi. Sayimiz ham tayyor. Endi xamirimiz pishgan suvni ochamiz. Uje tek o'chirilgan. Mana olib, yana bir marta mana bundoq qilib chayvorishimiz kerak bo'ladi. Hamma joyiga aylantirib. O'zini suvida obligatsiyami. Muzdek suvda chayilgandan keyin unaqa ko'p turib qolish kerak emas-da, mana. Mana mana shunaqa bo'lish kerak. Endi chiroyli qilib sayimizni suzamiz. Bismillah rahmon rahim. Ana. Ana. Oh, oh, nima deyapti? Nima deyapti dedi-ku. Mana. Qare, zo'rma qizlar kommentariyaga yozinglar fikringlarni. Suvlaridan quyamiz mana. Keringlar qizlar, keringlar. Mana bizani lag'monimizni idishi. Bu qanaqa shirin chiqqani dalolati dedimi, nima dedi xullas. Mazza qilib da, dietamiz dieta bo'ldi, mazza qilib to'yib-to'yib yedik. Amina opaga ham kattakon rahmat, shunaqa zo'r produktlarni olib kelganlariga. Mazza qilib ovqat yeb oldik. Endi esa shirinliklarimiz bilan mazza qilib suvlarni ichib o'tiramiz. Chaqchaqlashib. Amina opamga posilka kelgan ekan-da, o'shanga men qiziqib ketaman. Nima oldingiz, nima oldingiz deb. Endi o'zim ochaman. Chunki ularni videoga olish mumkin emas, tovushlari ham chiqishi mumkin emas, shuning uchun men o'zim endi ochishimga to'g'ri kelib qoladi. Xafa bo'lmaysiz Amina opa. Mana bu paketlarga, sumochkalarga ham solib qo'yilgan ekan. Qillarangdan. Ming xili bor-ku Amina opa sizda. Yana oldingizmi? Shunaqa Amina opada ming xili bor. O'zi Amina opamcha ana idish tovalarini juda ham yaxshi ko'radilar. Bor shunaqa. Kimdir nimagadir qiziqadi-ku, unda shu narsaga ko'proq qiziqadi. Uchastka. Ha, uchastka qilsa-chi ko'chmoqchi bo'lmaysiz ishlatasi. Men bu qo'yib qo'yaman-da, keyin sotib qo'yasiz unda, xo'p? Tak, endi men bu men biladim, men xil chiqarib turish uchun. Choymi? Choy. Choymi? Dahshat choy. Xadi zo'r ekan, lekin nimalar ichida har xil narsalar bor ekan. Ikkita paket ekan. Mana gulligi ham Mamda gulligi ham bor ekan qizlar. Mana bu gullik, mana bu meva deykan. Bir turna. Qayerdan keldi bular? Amerikadanmi hammasi? Bular nima? Aa, bu ani o'lchab soladigan narsalar ekan qizlar. Nima ekan bu? Bu mana bu. Qarasa og'ir ekan. Ух ты, здесь ножи.
Hammasini bir xil qilib olibsiz-da, tillarang qilib. Vau! Har xil razmerda pichoq ekan. Takoy. A, это ножи ставить? Bu orası og'ir narsa ekan. Bu pichoqlarni sop qo'yadigan idish shunda qilib turadi-da. Mana. Podstavka. Mana podstavka. Pichoqlarni sop qo'yasizlar, og'ir ekan, qimillamaydi ham, deyman. Kichkina rolarni sop qo'yasizlar, mamki kattasini sop qo'yasizlar. A, anaqada nima? Korobkada? Uni ham ko'rsatsak bo'ladimi? Qizlar, endi sizga qozonni ko'rsataman. Uy, man buni og'irligini chugun ekan-da. Pomidorchi ekan, qaranglar. Bo'pti. Sizikidan kichkinaroq ekan lekin bu aminapa, sizikida qo'y. Yo'q, siziki pomidor emas, birinchi tikib edi shekilli. Endi pomidori. Mana bunaqasidan, bunaqa razmerligan bo'lar ekan-da. Zo'r ekan ekan qozoni, sichroq ekan. Uxti. Mana. Uy, man buni sizga qaraganda qopqog'i og'irroq ekan. Vay, rasi chiroyli. To'g'ri qildim. Shunaqa bo'lish kerakmi? Bunaqasidan. Zo'r ekan ekan. Такой нежный, такой милый ekan. Ovqatlar pishirganda supchikligi zo'r ekan asosan. Ah, qizlar nima deb qo'yasizlar, zo'rmi? Manga lekin yoqdi, hamma narsangiz yoqdi. Buyursin, yaxshi kunlaringizga tutib yuringlar. Endi qizlar shirinlik time. Ovqatlanib oldik, 2 deshkilar. Men buni halolini olganman, ko'rsatdim, aytdim. Yonimda ilonchaligini ham halolini olganman. Yonimda minkani ham oldim. Korobkasini oldim. Korobkada agar otsanglar, buni donasi 6000 dan bo'lar ekanda. Zo'r. Hozir nima qilib suv ichkim kelyapti. Rosa chanqadi, o'zlarim yomon chanqatadi-ku.